Ahí está, yo a mi lado hablando, ¿eh? Sog'inch bilan o'ylasa-ya, maktub yozar musofirlar. Sog'inch bilan o'ylasa-ya, maktub yozar musofirlar. Assalomu alaykum. Sizlarning nomidan tilovatda shu sovg'alarni topib ko'rdingiz. Biz burchakka endi qo'yib qo'ysam, ochib bersanglar, keling, to'g'risiz. Lamoqqa, o'sha yurtda qishlamoqqa, kech kuzgacha ishlamoqqa. Reja tuzar musofirlar, kech kuzgacha ishlamoqqa, reja tuzar musofirlar. Qaysam uyum quraman deb, davru davron suraman deb, qaysam uyum quraman deb, davru davron suraman deb, benarvona yuraman deb, taxmin chizar musofirlar. Benarvona yuraman deb, taxmin chizar musofirlar. Oylam bolam chaqam deya, ro'zg'or bo'lsin bekam deya. Oylam bolam chaqam deya, ro'zg'or bo'lsin bekam deya. Opam ukam akam deya, yurak ezar musofirlar.